Oylik oldingizmi? نسيني الدنيا. Abbos, adam olyaptilar. Voy, yo'q e. حبيبي. Musulmon, adam olyaptilar. احلى كلام لو Ingliz tili to'garagingiz uchun faqat yaxshi o'qing, qizim. Biz uchun mehnat qilgan qo'llaringiz dard ko'rmasin, ada. لو اقول لك اني بحبك الحب شوية عليك، لو ثانية انا ببعد عنك برجع. Velosipedga pul yig'ayotgandingiz, buni o'shalar qatoriga qo'shib qo'ying, o'g'lim. Umringiz uzoq bo'lib, doim bizga bosh bo'lib bering, oda. تعال نعيش اجمل. Ertak kitobi uchun pul albatta sotib oling, qizim. Mehnatdan qavargan qo'llaringizga malham bo'layotdi. شوية عليك. Ha, qolgani esa ro'zg'or va kamchiliklarimiz uchun. Go'zal oila, halovat va cheksiz muhabbat uchun rahmat, begim. Istaklarimni so'zsiz bajargan, o'zi va o'zligini oilaga bag'ishlagan sizmasmi halovat sababchisi? Men-ku hammasiga roziman. Lekin siz ham xonadonimiz fayzi, shirin taomlaringiz u bedor tunlaringizga rozi bo'ling, onasi. Onam farzandligim uchun, opam ukasi ekanligim uchun, farzandlarim ota ekanligim uchun, lekin siz nima uchun begona erkakka bunchalar ishonib, mehr qo'ygansiz? Hali sizga begona bo'lib qoldimmi? To'ydan avval ha, lekin 8 yil bo'ptiki, siz mening to'liq yarimimsiz. Sizdek gulimsiz bir daqiqa bo'lsa ham yashay olarmikinman men notavon? Adam umrlari uzoq bo'lsin. Saxiy boylardan bo'lsinlar. Hech qachon kasal bo'lmasinlar. Amin. Tarbiyangiz buncha go'zal. Sizni qalbingizdek. بحبك.